شیر عزیز عالم آرا عزیز بیک دروغون تاش کلسه کمرب سو کلسه سمرب فرزند اچون قیغورب یشرکن آته یشرکن آنه فرزندن آتم دیب الگه کرهک آدم دیب بو دنیاده بالم دیب یشرکن آته یشرکن آنه ko'ksi dardga to'lsa ham ko'zlari nam bo'lsa ham sen yig'lama deb bolam yasharkan ota yasharkan ona xasta bo'lsa ham ishlab og'rigan joyin mushtlab farzandi uchun chidab yasharkan ota yasharkan ona dardlarin ichga yutib yaxshi kunlarni kutib farzandin kaftida tutib yasharkan ota yasharkan ona tashvish deb yurak mayib dard o'rtasa qiynalib sezdirmayin jilmayib yasharkan ota yasharkan ona qaddi tolday mung'ayib bir kun qolsa keksayib farzandiga suyanib yasharkan ota yasharkan ona hayotimning bor mazmuni sen o'zing qoshu kiprik bir yarashgan shu ko'zing jonimga jon ona qizim jon qizim otajon deb kulib aytgan bir so'zing qizim qizim ona qizim jon qizim otasiga biram mehribon qizim bu dunyoning go'zalligi ko'p ekan darmoniyu kasalligi ko'p ekan betob bo'lsam onamdayin g'am chekib otajonim xasta bo'lmang xo'p degan qizim qizim ona qizim jon qizim otasiga biram mehribon qizim jajjigina qo'lchalari yuzimda yonib turgan ko'zchalari ko'zimda erkatoyim kulib turar farishtam erkalatib aytgan har bir so'zimga qizim qizim ona qizim jon qizim otasiga biram mehribon qizim azizbek durg'un sher aziz olam aro sherni shoirning o'zi o'qidi.